assalomu alaykum qadrli do'stlar o'tgan safar biz aynan mana shunaqa suhbatda iqtisodiyot va yosh oilani bir biriga bog'liqligi haqida gaplashgan edik undan keyin o'z o'zidan ehtiyoj paydo bo'ladi ho'p mana iqtisod uni tushundik moliyachi pulchi pulni boshqaruvchi degan savollar ko'p paydo bo'ldi va shu sababli bugun aynan o'zbekistonda birinchi bo'lib moliyaviy savodxonlikdan dars o'tishni professional tarzda dars o'tishni boshlagan bilimini ulashishni boshlagan undan tashqari moliya loyihasi asoschisi rahbari va umuman moliya sohasini o'ylaganimizda ko'z oldimizga keladigan insonlardan biri shohida ibragimova bugun mehmonimiz xush kelibsiz assalom ayum assalomu alaykum bugun ko'p mavzularni gaplashamiz lekin har doimgidek odatimizga sodiq qolgan holatda iltimos sizdan shu eng birinchi marotaba shu moliya nimaligini biladigan odam uchun ham bitta moliya nima va keyingi savol o'z moliya deganda pul bilan bog'liqku pul o'zi nima <laughs> va pul boshqaruvi to'g'risida bir fikrlaringizni eshitsam <laughs> Uh, avvalambor taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat xalqimizga yosh oilalarimizga ozgina bo'lsada hissamni qo'shganimdan juda ham xursand bo'laman albatta moliyaga keladigan bo'lsak o'zim man uh, hayotda juda yam qiyin frazalarni ishlatmaslikka harakat qilaman mm -hmm. chunki odam birinchidan zerikadi uh, ikkinchidan qanchalik sodda tilda gapirsa mm -hmm. shunchalik hayotingizda esingizda qolishi ham oson bo'ladi moliya bu bo fransuzcha so'zdan olingan bo'lib pul mablag'lar degan ma'noni mm -hmm. anglatadi de. moliyaga bu birinchi o'rin ko'zingiz oldizga keladigan narsa bu pulni to'g'ri taqsimlash mm -hmm. to'g'ri uni sarflash sarf xarajat xullas pul bilan hamma bog'liq narsalar moliyaga kiradi misol uchun qarang oddiy tilda gapiradigan bo'lsam pul bu masalan organizmimizda oqayotgan qon deb aytsak qonni filtrlaydigan narsa nima jigar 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 bu moliya mm hisoblanadi -hmm. ya'ni kerakli qonni o'tkazadi filtr qiladi analiz qiladi undan kerak emasini masalan chiqarib tashlaydi to'g'rimi jigar o'zidan bir xususiyati bor ya'ni jigar ko'p agar eshitgan bo'lsangiz jigar sirroz bo'lgan odamlar yoki jigar kasalliklari bilan kasallangan odamlarni jigarini kesishadi kes kerak emas joyini olib tashlaydi kerakli joyini qoldiradi va jigar nima qilish xususiyati re regeneratsiya qilib o'sishni boshlaydi moliya ham xuddi shunaqa o'sish uh -huh. xususiyatiga ega ya'ni moliya sizni pulingizni to'g'ri taqsimlab beradigan bir joy bir korxona hisoblanadi uh -huh. Uh, yana moliyaviy savodxonlik dedingizmi uh, yo'q o'zi uh, mm hozir -hmm. tushuntirib o'tmoqchiman professionallik nimada ko'rinadi mana shunaqa murakkab narsalarni mana shunaqa sodda ko'rinishda işte, tushuntirishdi işte. aytmoqchi bo'lganim moliyada endi keyingisi mm -hmm. pul pul nima o'zi uh, pul bu man uchun har bir insonni o'zini shaxsiy fikri bor pul man uchun eng yaxshi ishchi uh -huh. Uh, agar siz pul bilan to'g'ri muomala qilishni o'rgansangiz pul siz uchun judayam zo'r ishlab beradigan bir ishchi hisoblanadi misol uchun qarang siz haftada kuniga sakkiz soat ishlasangiz yigirma to'rt soat ishlay olasizmi kuniga yo'q kech qolib kelmaslikni iloji bormi bir oyda bir martata biia insonmiz pulda unaqa narsa yo'q pul yigirma to'rt soat siz uchun ishlaydi kasalmand demaydi probkada qolib ketdim demaydi misol uchun yana undan tashqari u narsa chiqib qoldi bu narsa chiqib qoldi pul muammo paydo qilmaydigan bir resurs hisoblanadi undan to'g'ri foydalanish kerak ha yostig'ni tagida yotgan pul harakatsiz pullar yerda nazarda tutilmayapti aynan siz moliyaviy savodxonlik bilimini olganingizdan keyin pul bilan to'g'ri muomala qilib uni ishlatsangiz siz uchun eng zo'r ishchi pul hisoblanadi buni ham hamma narsani o'zini bilimi borda bu bir o'zingizni moliyaviy maqsadingizga erishtiruvchi bir vosita hisoblanadida pul pul bilan to'g'ri muomala qilish pul madaniyatini o'rganish bu san'at hisoblanadi da <laughs> san'at darajasi san'at endi yosh oilalar aynan hozirgi kunda bilamiz minglab kerak bo'lsa umumiy bir uch to'rt yilni olsak yuz minglab yangi oilalar paydo bo'lyapti hamma shu balog'at yoshidan oshib o'zini bir ta'minlay oladigan paytda yoki qanaqadir o'sha uylangandan keyin turmush qurgandan keyin qizlar hayotda endi shaxsiy pullardan ya'ni pul boshqaruvida oila darajasiga o'tiladi mm. aynan mana shu yosh oilalar uchun pul boshqaruvi qanaqa bo'lishi kerak qarang uh bizada o'zbekistonda nafaqat o'zbekistonda balkim boshqa mana shu sng davlatlarida eng katta muammolardan biri bizada pul madaniyati shakllanmagan ya'ni pul haqida -huh. gapirilsa uyimizda uh ham -huh. bir odam o'zini noqulay uh his -huh. qiladi yoki misol uchun pul haqida ko'p gapiraverma masalan ko'pchilik mana eshitganmiz Uh, pul yosh bolalarga ayniqsa pulga tegma mikrob uh, mikrob uh, pul to'g'risida gapirma pulga o'rgatma degan narsalarimiz borda ana shu yoshlikdan o'rgatilib kelinayotgan narsa uh, bizani farzandlarimizni yoshlarimizni to'g'ri pul bilan katta bo'lganda muomala qilolmasligi sabab mm -hmm. bo'lib kelyapti uh, amerikada boshqa yevropada xullas iqtisodiyoti uh, rivojlangan davlatlarda teskarisi buni bolalarimizga yoshlikdan moliyaviy savodxonlik bilimlarini berishadi bolalariga undan tashqari pul bilan o'zi masalan masalan biza har kunlik abed puli beradigan bo'lsak misol uchun ko'pchilik oilalar ular masalan oylik haftalik beradida shu pullarni qanaqa qilib to'g'ri taqsimlashni o'rgatadi pulni ishlatishni ham taqsimlashni ham o'zini bilimi bor uh -huh. o'zini bir sxemalari bor yosh uh -huh. oilalarimizga endi a, har aytganimdek har bir inson o'zini qarichidan o'ylashidan kelib chiqqan holda mas maslahat beradi buni agar gapiradigan bo'lsa juda judayam ko'p ikkinchi uh -huh. darsim ayniqsa shunga tegishli birinchi o'rinda man bir ustozimni sxemalarini ozgina aytib o'tib ketmoqchiman chunki hali mana ukamizga ham aytdim juda yam zo'r mavzu tanlagan ekansizlar lekin gap bo'lib qolmasin faqat uh -huh. natija ham beradigan bo'laylik uslublar usullar usullar metodlarni uh ham -huh. beradigan bo'laylik chunki odamlar уже teoriyadan charchadida odamlarga уже natija kerak odamlar masalan uje hozir eshitsa ham uf yana boshlandi aqlichilik qilyapti uh, undan ko'ra bo'ladigan narsani gapirgin deydi qarang uh, pul mablag'ini daromad keladigan oyligingizni uh -huh. boshqarishni ham o'zini sxemasi bor modeli bor buni man o'zim Uh, said murod davlatovdan o'rganganman va uh shu sxemani man, uh, -man, man uh, darsimda ham qo'llayman uh -huh. birinchi o'rinda yuz foiz siz keladigan daromadingizdan birinchi o'rinda ikki yarim foiz albatta har doim ehson berishingiz shart uh -huh. bu aksiona hisoblanadi siz mana ko'p uh, agar hadislarni qur'onlarni o'qigan bo'lsangiz zakot bergin xayri uh -huh. ehson qilgin uh -huh. degan uh -huh. narsa de. borda siz bergan pulingiz sizga o'n barobar yuz barobar bo'lib uh -huh. qaytadigan uh -huh. paytlari ham bo'ladi uh, ikki yarim foizdan besh foizgacha albatta ehson qiling uh -huh. undan tashqari уже mana balog'at yoshiga yetib turmush qurgandan -huh. keyin qiz uh tarafi ham -huh. o'g'il tarafi uh ham ota onasi bo'ladi besh topgan daromadingizni uh har oyligini besh foizini masalan qizni ota onasiga sovg'a xayri ehson uh qilishingiz kerak hadya -huh. qilishingiz uh kerak и o'g'il tarafga ham -huh. berishingiz kerak bu shart Mm -hmm. bu o'sha modelni bir uh, shartli usullar ana undan keyin qoladigan uh, pulni ya'ni yuz foiz faiz, yuz foiz deb oladigan bo'lsa s mm -hmm. sakson besh foizni o'n foizini o'zingizga olib qo'yishingiz kerak mm -hmm. uh, bu nima uchun kerak degan narsaga moliyaviy himoya yastig'i uchun kerak uni mm hozir -hmm. gapirishimiz davomida aytib o'tib ketaman mm -hmm. uh, yana bo'lanadigan judayam ko'p joylari bor keling mana shu sxemani man sizga beramanda именно mana shu intervyuga qo'yib keting odamlarimizga insonlarimizga foydali bo'lsin man tarafdan bitta uh, mana shu sxema bo'yicha agar pullarni taqsimlab borishsa uch yilni ichida moliyaviy Uh, mustaqil erkin emas moliyaviy barqarorlik uh -huh. uh, etapiga ya'ni darajasiga bemalol chiqaoli adi pul yetishmovchiligi bo'lmaydi bo'lmaydi uh -huh. bo'lmaydi masalan moliyaviy erkin bo'lishligini masalan ta'minlab berolmaydiku lekin harakat qilsa bo'ladi lekin uch yil ichida bemalol moliyaviy barqaror uh, darajasiga kelishingiz mumkin yo'q mavzuda albatta unga ham kelamiz ya'ni moliyaviy mm -hmm. bemalol xavfsiz mustaqil hamma mm -hmm. darajalarga kelamiz endi demak uh, keling o'sha hayotga ke, yana kirsak mana oila qurildi oila qurilgandan boshlab mana shu sxema asosida faoliyat ham yurgizildi mm -hmm. lekin boshqa bir savol bor olaylik bizni o'zimizni moliya vazirligi deb oladigan bo'lsak shuni ichida ham g'aznachilik bor ya'ni pullarni kimdir ushlab turadi ya'ni mm -hmm. pullar kimdadir yig'iladi yoki bu birinchi qismi bo'lsa ikkinchi qism savol mana shu o'n foizdan olib qo'yiladigan bo'lsa jamg'armalar tushunchasi mana mm -hmm. biz bilamiz uh, rivojlangan davlatlarda kerak bo'lsa yangi tug'ilgan chaqaloqqa ham alohida hisob raqami ochishadi alohida unga pul yig'ish boshlanadi yoki sayohat uchun alohida jamg'armalar alohida hisob raqamlar yig'iladi ya'ni mana shularni tashkil qilish qanaqa bo'lishi kerak ya'ni olaylik pul kimda turishi kerak kim moliyaviy savodxonlikni qanaqa qilib aniqlab olamiz ya'ni hozirgi kunda olaylik yoshlikda to'g'risini aytish kerak qisqa jarayonlarni ko'p o'ylab yuborib kelgan pulni kelishi bilan sarflab yuborish odati ko'p uchraydi ya'ni hattoki shunaqa holatlar bor bugungi kundagi mikroqarzlar kreditlarni hisobini olsak hali keladigan pul uchun ham sarf xarajatlar qilib qo'yilgan joylar ko'p ya'ni mana shundan kelib chiqib yondashsak qarang savolingiz juda ham muhim lekin avvalambor bularni hozir man gapirishdan oldin ozgina bir qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman Uh, moliyaviy savodxonlik o'zi nima degan mm hozir -hmm. odamlarda tushuncha paydo mm -hmm. bo'lgan bo'lishi mumkin moliyaviy savodxonlik siz hayot yashash tarzingizni hayot darajangizni yanada yaxshilash uchun pul bilan to'g'ri muomala qilib uh, uni jamg'arma hosil qilib jamg'armadan keyin bir sarmoya kiritish ya'ni mm -hmm. passiv daromad manbalarini yaratish mm -hmm. mumkin bo'lgan bir bilim hisoblanadi passiv daromad manbalari nima ha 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 passiv daromad manbalari siz ozgina harakat qilasizda harakat qilib o'sha pulingizni qaysidir kompaniyagami aksiyalarga ham pul tikasiz moliyaviy instrumentlarga pul tikib ya'ni o'sha tikkaningizdan keyin har oy ishlamasdan turib oladigan bir daromadingiz ko'pchilik tushunadi man bo'ldi da passiv daromad bu ishlamasdan turib pul uh, oladigan joyim ekan deydi yo'q siz avvalambor passiv daromad manbasini yaratishingiz uchun sizga avvalambor bilim kerak mm -hmm. undan keyin siz ozgina harakat qilishingiz kerak mm -hmm. ya'ni passiv daromad manbasini yaratish ham bir qiyin bir hisoblanadi chunki hozir uh, judayam ko'p firibgarlar ko'p piramidalar ko'p judayam odamlar uh, bizada o'zbekistonda juda ham ishonuvchandek xalqimiz hammaga ishonib ketaveradi pulini beraveradi pulini keyin boshida bir ikki oy zo'r pul berishni boshlaydida keyin voy o'rtoq pulim mana bu yoqqa tikib qo'ygandim o'xshamadi o'qimadi bu qilmadi deb xullas passiv daromad manbasini yaratish ham juda judayam qiyin sizga o'sha bilim kerak bo'ladi keyin uh, bu bilimlarni birinchi o'sha yosh oilalarimiz bilishdan oldin xush yosda ko'rganini qiladi deydida ota onalarni o'zi bilimli bo'lishi kerak hozir mana siz aytdingiz pul qayerda turishi kerak kim boshqarish kerak oilada deyapsizda kecha bir juda yam zo'r <laughs> maqola o'qib qoldim hozirgi kunda biza bolalarimizni turmush qurishga shunaqa tayyorlanyapmizki xuddi bir <laughs> urushga ketayotgandek <laughs> tayinlanib ketqazamiz misol uchun qiz borgan qiz tarafga hozir <laughs> to'xtang qiz taraf qizi turmushga chiqishiga aytadiki san hamma narsaga ho'p durmagin ovqat qilishni ham bilsang yo'q bilmayman deb turgin bo'lmasa boshingga chiqib olishadi o'zingnikini o'tqazgin deb tushuntirishyapti o'g'il taraf bo'lsa san oilada erkaksan oilada ustun bo'lishing uchun hamma narsaga ruxsat bermagin uh, ko'proq masalan pul so'rasa kamroq berishga harakat qilgin ya'ni ikki taraf uje oilani sal boshqacha munosabat boshqacha qarash bilan mm -hmm. tushuntirib qo'yishyaptida lekin oila shunchalik muqaddas ya'ni bir birini oilada tushunib bir birini qo'llab quvvatlashi mm -hmm. ota onalarimiz kop ko'pchilik emas ko'pchilik emas hamma ham olmayman lekin ayrim shunaqa holatlar ham bor shunaqa bo'lyapti ko'p bu ham ko'p o'shani uh, oilani o'zi nimaligini mm -hmm. ota onamiz tushuntirishmayaptida и qizlarimiz va qizlarimizni turmush qurgandan keyin va o'g'illarimiz ham turmush qurgandan keyin o'zi tushunmagan holda oilani ajr ajrim chon olib kelib qo'yishyapti <kam> masalan faraz qiling oila bir bu korxona <kam> oladigan bo'lsak pul aytmoqchiman ha korxona <kam> oladigan bo'lsak erkak kishi u yerda rahbar u yerda bir lider undan tashqari strategik bir menejer hisoblanadigan <kam> bo'lsa ayol kishi u yerda bir buxgalter undan tashqari menejer a sklad mudiri shunga o'xshasgan sklad mudri deb oladigan bo'lsak erkak kishini vazifasi nima bo'ladi oilani pul bilan ta'minlash hisoblanadi ayol kishini vazifasi o'sha topilgan pulni to'g'ri boshqarib ya'ni buxgalter vazifasini bajarish hisoblanadi uning uchun ham bilim kerak bo'ladi Uh, ayol kishi qanchalik saramjom bo'lsa o'sha kelayotgan pulni to'g'ri taqsimlasa uh, pul bilan to'g'ri muomala qilishni bilsa erkak kishini ham qo'yni xotirjam bo'ladida mm -hmm. ishga chiqib ketayotganda operatsion ishlar bilan kamroq masalan boshini qotirib ko'proq yanada ko'proq pul topishga harakat qilishni boshlaydi o'sha uni bilimini ham aytganimizdek ota onalardan farzandlarimiz o'rganadi hozir biza masalan man aytishim mumkin ayol kishi o'qisin erkak kishi bu qisin degan bo'lishimiz mumkin deyishi mumkin lekin hamma o'zini bir ko'nikmalaridan yashab o'tgan hayoti davomida yashab o'tgan bir sarqit qarashlardan kelib chiqqan holda baribir ham nima desam bo'ladi oilasini boshqaradida mani hozir intervyuimni ko'rib shohida opam shunaqa dedilar deb ertasi kundan boshlashi bu amri mahol lekin juda ham harakat qilaman shuni shunaqa bo'lsin no. ilohim uning uchun avvalambor biz ota onalar farzandlarimizga to'g'ri bilim berib uh -huh. bilim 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 bilimdan biz qashshoqlikdan biz iqtisodiy o'sish moliya taraflama kuchli bo'lishimiz har tomonlama kuchli bo'lishimiz birinchi bilimdan o'qishdan kelib chiqadi bu narsani man mana bilasizmi ko'p intervyular chaqirishadida shohida opa maslahat bering shohida opa nima qilsak bo'ladi biza alhamdulillah musulmonmiz mm -hmm. allohim shunaqa bizaga chiroyli bir kitob berganlar jo'natganlar hadislar bor qur'onlar bor o'sha yerda ham qur'onda ham hadisda ham birinchi bir sallahalardan biri nima bilasizmi mm -hmm. o'qi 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 degan ha endi man sal nima qilaman ha o'qi o'qib bilim olish kerak buni har qanaqa ziyoli inson targ'ib qiladi lekin biz hozir moliyaviy savodxonlik haqida gaplashsak yana o'tgan safargi intervyuni hozir takrorlashga majburman maktab o'qishma ta'lim nimasi oilalar ota onalar o'zini pulini topish oilani pulini topish farzandlariga ta'minlash boshqa boshqa bilan yuradi kuniga bir bir soat yo yoikki soat muloqot bormi yo'qmi tan olish kerak bugungi kunda farzandlar maktabda maktabda yo'q o'rgatdi yo mana olaylik yuzdan bir o'n foiz deylik universitetga yoki texnikumga kirdi u yoqda ham moliyaviy savodxonlik bilmadim o'zi sizda mutaxassislar kam yana endi buni bilim beradigan odamlarga taqchillik katta qayerda o'rganadi ya'ni o'qi o'qiv oo'qio' to'g'ri qatdan o'rganadi shuni davomini aytmoqchi edim kitoblardan o'rganadi har bir mm -hmm. insonni qo'lida kitob bor mayli qishloq bo'lsin masalan aytmoqchiman mayli o'sha uh, umuman internet ishlamaydigan youtube ko'rinmaydigan joy bo'lsa ham o'sha yerda biblioteka borku to'g'rimi kutubxona bor o'sha yerda kitoblardan qaysi kitoblardan qaysi kitoblardan misol uchun qarang uh, o'zi bizani uh, mana oldin to'g'risini aytsam uh, ota bobolarimiz haqida ko'p gapirisharda mm -hmm. yoshi katta ulug' insonlarimiz sal anaqa qilardik <laughs> mana hozir endi ko'p o'qiyotganimizdan haqiqatdan ham bizni ota bobolarimiz shunaqa ulug' insonlar bo'lishgan ekanki qani nima uchun ulug' bo'lishgan ular ko'p kitob o'qigani uchun ulug' bo'lishganda moliyaviy savodxonlikni ham masalan man hozir aytganim bilan gapiraveradi bular qayerdan o'qishni ham masalan aytolmasliklari mumkin kitob o'qiyversangiz o'sha chiqadi moliyadan ham chiqadi moliyaviy savodxonlikdan ham chiqadi albatta moliya uz blogidan masalan ha mana shunaqa bir ishlaydigan metodlarni ayting sababi man sizga o'zbekistonni barcha hududlarida bo'lib chiqqan inson sifatida aytaman kutubxonalar bo'lishi mumkin u yerda badiiy asarlarni topishingiz mumkin shaxsiy rivojlanish bo'yicha topishingiz mumkin lekin aynan moliyaviy savodxonlik mana yoki mana shuni o'qisangiz ma sizni hal bo'ladi siz natijasi bor narsani ayting deapi bo'ldi natija man просто bu intervyuni qishloq chekka chekka qishloqlarimizda masalan internet ishlamaydigan joylarimizda ham berilsa yetkazilsa degan ma'noda aytayotgandim xohlagan kitobni o'qisangiz oxir oqibat o'sha moliyaviy savodxonlik kitobni ham topasiz degan ma'noda gapiryotgandim agar sizga natija kerak bo'lmoqchi bo'lsa mana moliya moliyai'z blogim bor instagram sahifasi telegram sahifasi bor kirasiz kirganingizdan keyin ana o'sha yerda telegram sahifasida moliya ubiy savotxonlik moliya shaxsiy rivojlanish xohlagan kitoblaringiz topsangiz bo'ladi pdf variantni berganman masalan megabayti ham juda yam kam agar odam o'qimoqchi bo'lsa xohlagan joydan topa oladi demoqchimanda shu resurs lekin o'sha moliya uz blogida telegramda hammasini berganman hattoki besh kunlik marafon bepul besh kunlik marafon o'tkazganman o'sha telegram kanalimizda bor moliyaviy savodxonlik o'zi nima uni nimadan boshlash kerak qanaqa ko'nikmalar bo'lishi kerak qaysi kitoblarni o'qish kerak aksiyalarga qanaqa pul tikiladi xullas besh kun ichida juda judayam zo'r ketma ha murakkab foiz oddiy foiz qayoqqa jamg'arma qilish mumkin shaxsiy byudjetni qanaqa masalan shakllantirib taqsimlash mumkin hammasini berganman ana shunaqa kirishsa telegramda bor hammasi yaxshi endi keling haligian firibgarlikka kirishdan oldin ya'ni odamlar qanaqa qilib aldanib qolyapti moliyaviy sanoxonlik yetishmasligidan mana yosh oilalarda siz yaxshi bir narsani aytdingiz qush uyda ko'rganini qiladi biz tan olamizmi yo'qmi hayotdagi jarayonlarga ozgina qaraymiz ota onalar hali farzandi ba'zida balog'atga yetib endi bir mo'ylov chiqib yigitlar yoki qizlar sal mana o'n sakkiz o'n yetti bo'lgani bilan to'y qilish boshlanadi ya'ni sovchilik jarayonidan boshlab yaxshi o'sish bor kerak emas xarajatlarni qilish bo'yicha ancha qisqartirishlar bor lekin baribir to'ydan boshlab to'ydan oldin qanaqadir mana shu hovli uy bir nimalardan boshlab ota onarni o'zi moliyaviy savodxonlikda hali ham yetarli bilimga ega emasligini ko'rsatib qo'yadi mundoq olganda to'g'ri undan <coughs> keyingi avlod esa ular qilganini ota bobom qilganku deb davom ettiradi <coughs> nima qilsak bo'ladiki mana shu yosh, yoshlardan boshlab moliyaviy savodxonlik xuddi bir odat xuddi bir avvaldan qilinib kelayotgan qadriyat bo'lib tarqash kerak mm -hmm. ya'ni odamlar nima deydi deb hamma pulini ko'chaga sarflash emas balki aql bilan pulni boshqarish uchun <coughs> judayam <coughs> zo'r savol berdingiz mani hayotimdagi oliy maqsadim ham aynan shu man hozir mana ukamizni intervyuga chaqirganimda aytdimki bilasizmi bu intervyu bu faqatgina gapda buni amaliyotda ham qo'llash kerak dedim amaliyotda qanaqa qo'llash kerak man alisher sadullayev o'zlariga ham chiqib aytgan edim alisher man mana tayyorman dars berishga ham tayyorman xohlasangiz onlayn maktabga o'xshab darsliklarni ham qo'yib bera olaman shularni chekka chekka qishloqlarimizda targ'ibot ishlarini olib boraylik nimadan boshlanadi odam fikrlashdan boshlanadi <imit> fikrlash nimadan boshlanadi ya'ni sizga bilim berishdan boshlanadida oldingizdagi mana bizada judayam ko'p o'quvchilarni o'qitdik bilasizmi darsga kelgandan keyin ham fikri bir yuz sakson darajaga o'zgarib ketadi pul yig'ishni boshlaydi aytganingizdek mana shu eski o'zimizdan qolgan sarqitlarga boshqacha qarash bilan ko'z bilan qarashni boshlaydi va um, yon atrof iroda kuchidan kuchliroq hisoblanadida <imit> misol uchun qarang siz mana ko'p oilalarni eshitgan bo'lgan bo'lishingiz mumkin yaxshi yaxshi bolalar bo'ladida yomon bolalarga qo'shilib ketib chakishni boshlaydi ichishni boshlaydi muhit ta'siri muhit ta'siri <imited> xuddi shu narsa bizada ham bor siz mm -hmm. yon atrofingizdagilar qanaqa bo'lsa xuddi siz ham shunaqa bo'lasiz ya'ni san do'stingni ko'rsatgin man sani kimligingni aytaman mm -hmm. deydiku xuddi shu narsa aynan shu yon atrofni biz o'zgartirishimiz uchun jamiyatni o'zgartirishimiz uchun biz targ'ibot ishlarini olib borib ularga bilim berib ularni fikrlashini dunyoqarashini o'zgartirishimiz mm -hmm. kerak hozir bitta intervyuni ko'rib qolib ularni dunyoqarashi o'zgarmaydi ularni oldiga borib ular bilan suhbat qurib ya'ni ularga energiya berib bilim almashib aynan o'shanda o'zgarishi mumkin mm -hmm. va natijalarni ko'rsatishimiz kerak misol uchun moliyaviy savodxonlikdan hozir man e, onlayn tarzda o'n ikki mingdan ziyod o'quvchilarga dars mm -hmm. bergan bo'lsam mm -hmm. oflaynda hozir mana beshinchi patokimiz o'n ikkinchi aprelda boshlanadi inshaalloh uch yuzdan ortiq studentlarga mm -hmm. ya'ni o'quvchilarga dars berdim eng ko'pi hozirgi kunda uh, ayollarimiz o'qiyaptida mm -hmm. ayollarimiz natijasi yaxshi juda yam zo'r yaxshi xabar bu juda uh -huh. yam zo'r ha ayollarimizni uh, bilasizmi hozir bilimga bo'lgan ilmga bo'lgan ishtiyoqi nimaga kuchli chunki erkaklarimizni ham dunyoqarashi o'zgaryapti mm -hmm. ayol kishi faqat uyda o'tirishi kerak bola uh, tarbiyasi şi, bilan shug'ullanishi kerak o'qimasa ham bo'ladi degan narsalar sekin sekin, sekin surilyapti mm -hmm. lekin uh, bilasizmi mana bundoq olib qarasangiz ayol kishini ham erkak kishini ham qiz bolani ham o'g'il bolani ham tarbiya qiladigan bu ona hisoblanadi mm -hmm. man shu gaplarim erkaklarimizga va o'g'il bolalarimiz yetib borishini juda ham xohlardim agar siz uh, kelajakda bir komil inson komil farzandlarni uh, dunyoga keltirib ularni hayotda bir katta muvaffaqiyatga erishishini xohlasangiz birinchi o'rinda o'zingizni ayolingizga bilim bering chunki mm -hmm. uh, farzandlarimizga to'qson foiz ona o'zini fokusini qaratadi e'tiborini qaratadi ona bilan ko'proq bo'ladida agar ona bilimsiz bo'lsa ona masalan ularni qanaqa to'g'ri tarbiya qilishni qanaqa qilib masalan to'g'ri yurish to'g'ri muomala qilish farosatni qanaqa to'g'ri bilim olishni o'rgatmasa kimdan oladi erkak kishi farzandlariga qarashi kerakmi yoki borib pul topib kelishi kerakmi bu boshliq boshqa narsalar bilan to'lib qoladi xuddi shu narsa bizada hozir ayollarimiz endi ko'pchilik emasku bir baribir ham bor shunaqalar asosan nima qiladi televizor ko'rib seriallar masalan ijtimoiy tarmoqlarda muhokama qilishlar undan tashqari birovni hayoti bilan qiziqda Uh, man shu hayron qolaman nima qilasan birovni hayoti bilan qiziqib o'zingni mm -hmm. ustingda ishla shaxs sifatida rivojlan shaxsiy rivojlan farzandlaringga qara bizani ayollarimizni asosiy vazifasi ham hayotdagi maqsadi ham komil farzandlarni yetishtirib o'zidan mm -hmm. keyin yaxshi nom qoldirish albatta bizani yaxshi nomimiz bu farzandlarimiz mm -hmm. a farzandlarimiz yaxshi nom qoldirish uchun ular katta inson masalan baribir ham mana mani ham to'rtta farzandim bor uchta qizim bitta o'g'lim bor har bir farzandim hayotda jamiyatda o'z o'rnini egallashini xohlayman katta katta insonlar bo'lishini katta martabalarga erishishini karyerada ham hayotda ham xohlayman lekin buni kim bilasizmi bir to'qson foiz kim ularga yo'l yo'rig ko'rsatadi ona ota ona siz man sizni no oilangiz siz. ha o'shaning uchun birinchi o'rinda ayollarimizni qizlarimizni tarbiyasiga qaratishimiz kerak o'g'il uh -huh. bolani tarbiya qilsang erkakni tarbiya qilgan bo'lasan askarni tarbiya qilgan bo'lasan ayol kishini tarbiya <laughs> qilsang qiz bolani ya'ni millatni tarbiya qilgan uh -huh. <laughs> bo'lasan deb bekorga aytishmaydi hozir ayniqsa uh, muhtaram prezidentimiz shunga ham juda yam ko'p Uh -huh. e'tibor qaratyaptilar bularga alohida o'zim minnatdorchiligimni bildirmoqchiman qizlarimizda ham masalan uh, nafaqat bir uh, tadbirkorlikda uh, misol uchun kasb hunarda ko'tarilish emasda balkim uh, davlat uh, jihatidan davlat bir jabhasida uh ham -huh. ko'tarishi judayam ku ya'ni ayol rahbarlari ko'payishi ular orqali uh, ayollar o'zini hayotida kuzatayotgan muammolarga yechimlarni amalga oshirish mumkin targ'ib qilishi mumkin to'pa ho'p keling anavi uh, hali aytganimiz firibgarlar yoki boshqalarga tushib qoladigan holatga kelsak mm -hmm. ya'ni oilada qanchadir pul bor uh, yig'ilgan jamg'arma hali aytganingizdek buni o'zini ketma ketligi bor yig'ildi pul va qayerdandir yuz aqsh dollari bersang sakkiz yuz aqsh dollari beraman mm -hmm. yoki mm -hmm. bugun yuz aqsh dollari bersang ikki yuz aqsh dollar qilib qaytaraman bitta moshina bersang ikkita qilaman degan jamiyatda qandaydir takliflar paydo bo'lishi boshlan judayam ko'p hozir e, ikkita rakursdan qaraymiz <laughs> birinchisi oiladan yoki mana shu insonlardan shaxslardan ya'ni ular bunga qanaqa qarashadi va mana shu e, yolg'onchilar yoki qandaydir o'sha aldovchilar qanday qilib moliyaviy qiziqtira oladiki insonlar o'sha analiz sintez qilib o'tirmasdan har rostan ham shunaqa bo'lsa kerak deb borib pulini resurslarini olib borib beradi mm -hmm. ya'ni birinchi shaxs rakursidan qaraymiz odamlar qanaqa qilib bunaqa firibgarlarga aldanib qoladi ikkinchisi firibgarlar qanaqa qilib mana shunaqa taklifni shakllantiradi mm -hmm. uh, odam psixologiyasi degan narsa borda mm -hmm. uh, odamni psixologiyasini o'sha yillar davomida juda judayam ko'p olimlar o'rganib kelyapti hozir uh, ham uh, odamlar nimaga aldanadi nimaga ko'proq e, mana shu emotsiyasi beriladi degan narsalarni ular juda ham firibgarlar o'rgangan bo'ladi o'rganib mm -hmm. chiqadida o'shandan qarab boshlab ularga taklif bildirishni boshlaydi biza o'zimiz insonlar ayniqsa ayollarimiz эмоциональный bo'ladi mm -hmm. qaysidir bir o'zbek filmida ko'rgan edim lola kelib aldab ketgan edi ha ha mening akam bo'ydoq ikki o'sha erkak kishi sal kamroq pul bergan bo'ladida ayol kishi hammasini berib yuborgan bo'ladi demoqchimanki um, bizani o'zbek uh, xalqi shunchalik pok shuncha qalbi toza xalqda uh, va bittagina narsasi bor uh, bizada uh, tez boyib ketish xohlashadi ayniqsa mm -hmm. yoshlarimizda uh, va shu narsani bilgan holda firibgarlar ularga katta Uh, daromadli ishlarni taklif qilishadi yoki masalan o'sha sarmoya kiritadigan kert, joylarni taklif qilishadi va biza doim aytaman sanga katta daromad taklif qilayotgan joydan qoch qanchalik kam uh, masalan daromad taklif qilsa o'sha narsani o'rganib chiqqin deymizda masalan um, bank banklar ham bor masalan uchun uh -huh. omonatga qo'ymoqchi bo'lsangiz foizi yuqori banklar bor foizi kam banklar bor siz qaysiga borib qo'yasiz kimga ishonch ko'proq deb o'ylaysiz insonlar ko'proq foizi yuqorisiga boradi ha lekin aksincha bo'ladi bu narsada qachonki bank foizi kam bo'lsa shunchalik bank o'sha pulga muhtoj emas bo'ladi hamda o'sha bank kuchli hisoblangan bo'ladi o'shaning uchun aytmoqchiligim bunga ham hamma narsaga bilim kerak va hozir mana judayam ko'p insonlar aylanib qolyapti an yangi narsa chiqdi biza moliya o'ziga qo'ydik yuz dollar qo'ysang o'zing bilan odam olib kelsang sakkiz yuz dollar qilib chiqarib beramiz bu ham piramidada oxiri borib porttilaydi birinchi kirgan insonlar to'g'ri pul topdi o'zimni tanishlarimiz ham juda ko'p qatnashdi manga hattoki manga iltimos qilishdi kiring deb man aytdim man moliyaviy savodxonlikdan o'zim dars berib <ETS> bunga qarshi bo'lib turib qanaqa kiraman desam siz odamlarni o'shanga jalb qiling man allohni yonida betim qanaqachi deydi yo'q man unaqa qilmayman dedimda de, o'sha moliya saytiga qo'ydim shu narsani xullas uh, odamlar o'qishi kerak o'qish kerak uh -huh. o'sha okush firibgarlik qanaqa boshlanadi nimadan boshlanadi uh, gana natijaga keladigan bo'lsak moliya o'zi youtube kanali bor o'sha yerda sanjar ikromov bilan biza intervyu o'tkazganman ular o'n besh yillik tajribaga ega bo'lgan treyderlar uh -huh. uh, o'sha yerda kompaniyalarga kompaniyani firibgar yoki firibgar emasligini bildiruvchi bir ko'p taraflar nima deyilardi qandaydir ketma ketlik qilib berganlarmi ha ha aniqlashni fakt chekingni faktlar ha o'sha sanjar ikromov sanjar ikromov bilan intervyu qilganmiz o'sha sanjar ikromov intervyu davomida o'sha kompaniyani firibgar yoki firibgar emasligi haqida faktlar keltirganlar va ketma ketlikda aytganlar ana o'shani ko'rsatsin o'sha yerdan bemalol masalan qaysidir kompaniyaga sizmi yoki boshqa insonlar pul tikmoqchi bo'lsa o'shandan belgilab olsa bo'ladi saytlar ham bor ekan o'sha o'zi chiqarib bormi bunaqa sayt o'zi registratsiyadan o'tganmi yo'qmi kompaniya demoqchiman kompaniya bormi yo'qmi o'shalarni hammasini bilib ko'rsatib beradi hozirgi tavsiyani yaxshilab eshitgan bo'lishingiz kerak sababi juda uh yam ko'plab biofaol qo'shimchalar yoki shunga o'xshagan uh narsalar bilan insonlarni shuncha yillar davomida yig'gan pullarini aldovlar bilan mana firibgarlik yo'llari bilan olib qo'yayotganlar bor shohida opani gaplarini eshitgan bo'lsanglar menimcha bu narsalarga uchrash xavfingiz bir necha karraga kamayadi endi yana bir savol mana shunga yana bitta qo'shimcha qilib aytmoqchiman bizada judayam ko'p holat bo'ldi bizna kurs davomida aksiyalarga ham pul tikishni o'rgatamiz o'sha or yerda qizlarimizni yanada yana shu narsaga qaytaman katta daromad ko'rishni xohlab kerak emas joylarga pullarni tikib qo'yishdi san masalan ming dollar pul tikasan ming dollar man sanga bir haftada uch ming dollar qilib beraman to'rt ming dollar qilib beraman deyishdi deb borib pulni tikdi tikmagin katta joyga sang katta daromadingni keltiradigan joyga tikmagin kuyasan dedim keyin baribir ham aytganimni qilmasdan tikdi manga aytmasdan keyin bir haftadan keyin aytyaptiki shohida opa dedi pulim kuydi dedi o'zi borib pulim ming dollar di man sanga nima degandim desam endi katta daromad deganiga xursand bo'lib ketuvdim deydi qarang ularni fishкаsi qanaqa pul tikasan deydi tikkaningdan keyin masalan demo sчетda o'zi o'ynaydida to'rt ming dollar uch yarim ming dollar qilib beradi mana puling mana shuncha bo'ldi endi pulingni olib chiqib ketmoqchimisan buni o'zini taksi bor ya'ni solig'i bor san manga o'sha soliq pulini jo'natasan ikki foizini o'sha jami pulnar ikki foizini bir foizini jo'natasan keyin man sangi pulingni jo'nataman deydi keyin odamlar yana ishonadi yana cho'ntagidan pulini chiqarib beradi ikkinchi marta ham to'laydi ha ikkinchi marta ham to'laydidi keyin aytadi to'xtab tur deydi san hozir deydi mana shu pulingni yana ko'paytirgim kelyaptimi deydi odam azartga kirib ketadi ужeda ha uh, deydi keyin unda man sanga o'rgatib turamanda deydi san o'sha pulingni ko'paytirish yo'llarini mana man sanga o'rgataman shuni boshlagin deydi u o'zi nimadir qiladida pulini nolga tushirib qo'yadi e man sanga aytmagin mana bu knopkani aytgandim mana shu knopkani bosmagin deb yoki jim turgin deb aytgan edim mana endi puling nol bo'ldi endi uxlading ed bu judayam ko'p bir xil bilasizmi ularnichi bir nima desam bo'ladi metodologiyasi olib borish jarayoni bir xil man shu narsani bir yuztaga yaqin odamdan eshitganmanda keyin odamlar nima qiladi уже tushkunlikka tushishni boshlaydi investitsiyalarga qiziqmaslikni boshlaydi ya'ni moliyaviy savodsiz inson ya'ni bilimi yo'q inson o'zi bilimi yetmaydigan joyga pulini tikib puli yo'qolgandan keyin moliyaga qiziqishi kamayadi moliyaga qiziqish endi man bunaqa ish qilmayman tinchgina bironta joyda ishlayman oyligimni olamande hech qayerga pul tikmayman yaxshi yax, yax, mavzuga kirib keldik mm -hmm. uh, ya'ni insonlarni pulni to'g'ri sarflash to'g'ri joylariga sarflash va kerak bo'lsa agarda to'lov qobiliyati yaxshi bo'lib o'ziga bir yaxshi sharoitda bo'lsa nimalarga o'zi investitsiya qilsa oila keyinchalik o'sha moliyaviy muammolarga uchramaydi barqaror bo'ladi mustaqil bo'ladi xavfsiz bo'ladi keling endi o'sha sarmoyalar to'g'risida ham bilimingizdan bo'lishsak ulug'bek mana hali intervyu boshlanmasdan oldin savol berganingiz aytgan edim moliyaviy savodxonlik o'zi eksperti bo'lib shu fanga kirib kelishimni sabablaridan birini mm -hmm. yana bularga aytib o'tmoqchiman man nima uchun bu sohaga kirib keldim man hayotim davomida ustozim yo'qligi uchun o'zbekistonda moliyaviy savodxonlik darslari bo'lmagani uchun maktabda o'tilmagani uchun hali ham o'tilmayapti Uh, yo'qligi uchun man hayotda o'sha investitsiya sarmoya kiritib passiv daromad olaman deganimda judayam ko'p pulni yo'qotganman judayam mm -hmm. katta pulni yo'qotganman ketma ket bir marta emas bir marta emas masalan man judayam ko'p intervyu berganman buni yana takrorlashim mumkin birinchi sarmoya kiritganligim yigirma uch mm -hmm. yoshdan boshlaganman ikki ming dollar bilan boshlaganman uh, katta daromadlini uh, masalan va'da qilgan joyga men ham kiritganman men ham emotsionalman hech kimga o'rgatmagan hech kim bilim bermagan o'sha payt ha unda oh yaqin insonimiz edi akamni o'rtoqlari edi bo'lmasa ular ham ishonishgan ular ham ishonishgan o'sha paytda o'sha inson умудряться nima deyiladi shunga endi o'ziga nima qilganda ishontirib bo'ldi ha mana shunaqa bo'lsa kerak deb o'sha inson hammani ishontirgan mana man mana shu joyga biznesga pul tikyapman давай pulinglarni tikinglar oyiga mana shuncha foiz katta foiz beraman bo deb ikki ming dollar bilan boshlaganmiz xullas bir besh olti oy u ishlagan u piramida bo'lgan hammani pulini bir biriga kiydirib borganda o'n ming dollar qilganman keyin nimagadir pul kerak bo'lib qolganda keyin o'sha o'n ming dollarimni olganmanda keyin yo'q yana azartga kirganman qarang yo'q mana shu o'n ming dollar hozir bir oydan keyin mana shuncha bo'lar ekan mana shuni ishlatmay tura qoliyg deganman o'sha pulni berganman ikki oydan keyin u bola piramida portillagan portlalagandan keyin u bola hammaga bir birini pulini o'tqazgani ko'rilgan xullas jinoiy ishi ochilgan xullas pulim yo'q bo'lgan tushkunlikka tushganman chunki yigirma uch yoshda birinchi pullarim bo'lgan undan keyin yana

aksiyalarga pul tikishni o'rgatgana man aytganmanki aksiyalarga pul tiksam ya'ni kompaniya bo'ladi kompaniyaga ishonchli bo'ladi odamlardan ham ko'ra o'sha yoqqa pul tikaman deb bor <laughs> pulimni o'sha yorqa qo'yaman deganman o'sha pulimni oltmish foizini xullas amerika fond bozoriga pul tikkanman ahmoqligim man yanada odamlarga ishonganman yaqin bir tanishimizga ishonib pul berganman u amerikada yashaydigan inson bo'lgan man shu bilan shug'ullanaman bizada o'zbekistonda hali o'zbek haligachon yo'q amerika fond bozoriga pul tikish tikadigan brokerlar bu to'g'risida siz prezidentimizga ham menimcha murojt qilngiz ha murojaat qilgan edim chunki o'zim katta pullarimni yo'qotganman xullas o'sha insonga ishonganman pullarimni berganman bir oy ichida masalan o'sha bilimim yo'qligi sababli o'sha qo'llariga qo'liga berganman u mani aldagan bo'lgan o'ziga pul ishlatayotgan bo'lgan o'zimni pulimni o'zimga bergan ishonasizmi o'zimni pulimni o'zimga berib uch to'rt oy zo'r bergan olti oy zo'r berganan u pulni olib yig'ib bu ishonchli ekan deb o'ziga qaytarganman topgan pulimni yana o'sha topayotgan pullarimni qo'shib qo'shib qaytarganman u buni bilgandingda u bilgan keyin xullas uyimizga adamga katta pul kerak bo'lib qolgan o'sha pullarni qaytargin deganman yo'q bo'lgan u inson hali ham pulimni berayotgani yo'q yaqin insonim keyin juda yam tushkunlikka tushganman chunki man yetti yil o'sha pullarni yig'ganman halol pullar edi keyin ishxonaga tinchgina e bo'ldi shug'ullanmayman deganman jonimga tegdi deganman ishxonaga kirganmanda ishxonaga kirganimda kimdir manga saidmurod davlatov keldi moliyaviy savodxonlikdan pul bilan to'g'ri muomala qilishni o'rgatarkan degan keyin qani haqiqatdan ham shunaqa fan bormikin deganman bu narsaga besh olti yil bo'lyapti yoki yetti yil bo'lyaptimi keyin uch kunlik trening bo'lgan borganman o'tirganman va sxema mana shu oila sxemasini daromad to'g'ri taqsimlashi o'zimga qiziq bo'lgan savollarga javob olganmanda eng asosiysi pul bilan to'g'ri muomala qilish to'g'ri investitsiya kiritish fani moliyaviy savodxonlikni bilib ingliz tilini bilaman rus tilini bilaman izlanishni boshlaganman tadqiqot qilishni boshlaganman shunaqa manga yoqqan bilasizmi shu fan keyin man o'zimga maqsad qo'yganman man insonlarni hayotda yanada masalan menga o'xshab qoqilib mm -hmm. tushkunlikka tushmasdan iqtisodiyotimizni yanada rivojlantirish yo'lida ularga yordam beraman deb shu fanga kirib kelganman mm -hmm. uh, bu o'sha fanni o'zlashtirish o'zi bo'lmadi uh, uch yil ichida masalan o'sha saidmurod davlatov bergan uh, bilimlari asosida moliyaviy erkin bo'la oldim uch yilni ichida bemalol harakat qilsangiz bo'ladi faqat bilim kerak savolingizga keladigan bo'lsa esimdan chiqib qoldi sarmoya oilalardagi to'g'ri sarmoya ya'ni sizga o'xshab kuyib qolmasdan sizga o'xshab ishonib qolmasdan mana qaysi joylariga pulini yo'naltirsa bo'ladi bu pullar keyinchalik boshqa pullarni olib keladi ha ha keyin qarang ular o'sha bilimni man oldim va bilim olganimdan keyin sarmoya kiritishni ham o'zini uh, bir bilimi bor mm -hmm. ekanda qonun qonuniyati bor ekan uh, masalan low risk bor average risk bor high risk bor mm -hmm. ya'ni siz pul tikadigan joyingizni uh, riski kamroq bo'ladi lekin daromadligi ham kamroq bo'ladi o'rtacha bo'ladi orta daromadligi ham o'rtacha bo'ladi va yuqori riskli joyga sarmoya kiritasiz va yuqori masalan daromad olishingiz <laughs> mumkin birinchi boshlayotgan sarmoya kiritishni boshlamoqchi bo'lgan insonlarga taklifim yuqori emas eng kichkina riskli bo'lgan joylarga sarmoya kiritishingiz mumkin hamma o'zini qadriyatiga kelib chiqqan qadriyatidan kelib chiqqan holda sarmoya kiritish mumkin endi bu man dunyoviy bilim oladigan bo'lsam albatta riski kam joy bu omonat hisoblanadi omonat um, hisoblanadi undan tashqari aksiyalar ham bor riski juda ham kam va siz yaxshi broker topishingiz kerak hozir juda ham ko'p savollar bo'lishi yes. uh, mumkin masalan omonatga pul tikadigan bo'lsak qaysi bank ishonchliroq man o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytishim mumkinki masalan omonatga pul qo'ymaganman lekin banklarda yacheyka bor masalan pul saqlaydigan joy bor foizsiz Uh, man faqat nbu bankiga va kapital bankka ishonaman va Orient uh, finanse bankga ishonaman shu uchta bankdan tanlashingiz mumkin mm -hmm. uh, undan tashqari qaysi brokerski kompaniyalarga borib bizna sarmoya kiritishimiz mumkin yana pauza ushlab broker o'zi kim va brokerlik kompaniyalarni ham qisqacha tushuntirib o'tmasangiz hozir o'sha joylarda bo'sh joylar qolib ketadi <laughs> <laughs> zo'r savol Uh, brokerskiy kompaniya uh, aksiyalar obligatsiyalar xullas uh, kompaniyalarni uh, ulushi bilan shug'ullanadigan kompaniya oddiy tilda gapiradigan bo'lsak ulushi bilan shug'ullanadigan kompaniyalar mm hisoblanadi -hmm. brokersk broker, broker o'zi sizni pul mablag'ingizni to'g'ri joyiga sarmoya kiritib sizga o'sha yaxshigina daromad olib kelib beradigan mm -hmm. inson hisoblanadi mana mm sizni -hmm. yuz ming so'mingiz bor man bроkerskiy uh, kompaniyaman ya'ni o'zbekiston fond bozori bilan ishlayman o'zbekiston fond bozorini ham katta katta monoпolistiеский kompaniyalar bor korxonalar bor o'sha o'zini ulushini chiqargan aksiya sifatida de. aksiya degani ulush deganida de? mm -hmm. masalan siz aytasiz shahida opa mani yuz ming so'mim bor man masalan kvars kompaniyasiga yoki masalan misol uchun mana ikki ming yigirma uchinchi yilgacha o'zbekiston uh, airways kompaniyasi mm ham -hmm. o'zini birinchi iposini mm -hmm. ya'ni uh, o'zini uh, kompaniya ulushi yuz foiz deb oladigan bo'lsak yigirmami o'ttiz foiz ulushini aksiya sifatida chiqarmoqchi mm odamlarga ochiq bozorga chiqmoqchi -ch. -ch. o'sha mm, ipolarga IP pulimni tikib bering deb aytyapsiz man aytaman bo'ldi man shu yo'nalishda bilimim bor sizni pulingizni oldim va sizni pulingizni boshqarib beraman ya'ni o'sha u kompaniya bilan sizni o'rtangizda vositachi bo'laman va pullaringiz yo'qolmasligi uchun man harakat qilaman sizni daromadingizni oshirib berishlikka Uh, manimcha tushunarli bo'ldi yana tushunarli bo'ldi moliya u'zida bor youtube batafsil ma'lumotni moliya u'zidan o hozir sizga o'xshab o'sha aldanib qolmaslik uchun siz yana yaqin odamingizga shu broker sifatida qaragansizku misol uchun o'zbekistonda qanaqadir mana shu bozor shakllanganmi ya'ni hozir yani uh, ma'lum bir oila ko'rdi videoni hmm. brokerlarni qidirib ko'ramiz googlega yozdi boshqa qildi aldanib qolish xavfi yo'qmi ya'ni uh, mana shu sarmoya bo'yicha bizada qanaqadir o'zimni takliflar tajribamdan kelib chiqqan holda maslahat berishim mumkin man uh, juda yam ko'p tadqiqotlar o'tkazdim qaysi kompaniyalarga bemalol pulingizni uh -huh. ishonsangiz bo'ladi o'zbekiston fond bozorida eng ishonchli kompaniya brokerskiy kompaniyalardan biri bu uh, kap depo kompaniyasi uh -huh. farrux hajjayev asos solganlar o'n olti yoki o'n yetti yildan beri bozorda bor ekanlar uh -huh. undan tashqari dalol standart ahmadjon akaniki ular u inson meni o'sha birinchi aksiyalar shu brokerskiy bilimlarni bergan inson hisoblanadi o'sha yetti yil sakkiz yil oldin o'sha insonlarga bemalol ishonsangiz bo'ladi kapdp kompaniyasini asoschisi bilan intervyu olganman moliya uz youtube saytida kirsangiz moliya uzi youtube kanalida bemalol kirib ko'rsangiz bo'ladi sizga voy shunaqa zo'r bilim berganlar o'shani hammasini bemalol ko'rib siz tushunib bo'ladi o'zi nima mm -hmm. qanaqa qayerga borib va o'zbekiston fond bozoriga pul tikmoqchi bo'lsangiz ham hozir juda yam zo'r sharoit o'zbekiston fond bozori uh, yildan yilga rivojlanyapti hattoki yiliga sizga yuz foiz bir yuz ellik foiz foyda bilan chiqib beryapti mm -hmm. bozor oshmoqda oshmoqda endi uh, savol hozir biz mm, judayam ko'p bir uh, bozor iqtisodiyoti davrida tanlovlarga egamiz mm -hmm. bu aksiya obligatsiyalar mm. qimmatli qog'ozlar bozori bu bitta yo'nalish mm -hmm. siz moliya savodxonligi bo'yicha mutaxassis sifatida yana nimalarni o'sha tavakkalchiligi past lekin pul olib keladigan bugun sarmoya kiritsa u yillar davomida unga o'sha passiv daromad olib keladigan qanaqa bir manbalarni yana tavsiya qilishingiz mumkin manga keladigan insonlarni ham ko'p beradigan savoli shunga o'zi asosan o'qishga kelishadi qarang biza dars jarayonida o'zi tushuntiramizda passiv daromad manbalarini juda yam ko'p narsalardan olsangiz bo'ladi misol uchun qarang siz masalan qishloq sharoitida turasiz yashaysiz qo'ylar bilan qo'y mol sotishlar bilan juda yam masalan bilimingiz zo'r puliz bor ortiqcha lekin siz qo'y mol boqaolmayapsiz sizni bir yaqin do'stingiz bor tanishingiz bor siz aytyapsizki e o'rtoq masalan mani pulim bor man sanga masalan o'nta qo'y olib beraman ozg'ina qo'y olib beramande manga mana shu kilogacha mavsumgacha semirtirib bermavsga semirtirib ber ko'pchilik ho'p deydi u chunki o'sha inson shu qo'y boqishda ekspert hisoblanadi sizga tekinga ishlab beradi masalan balkim yemini olib berarsiz va biza hisoblab chiqqan edik qo'y ham juda yam zo'r passiv daromad beradi judayam zo'r passiv daromad beradi ya'ni man nima demoqchiman o'zingizni sharoitingizdan bilimingizdan salohiyatingizdan kelib chiqqan holda passiv daromad manbasini bemalol yarata olasiz ol olasiz masalan men o'zim tadbirkorman mana tadbirkor do'stlarim ko'p beton zavodi bor g'isht zavodi bor tekstil zavodlari bor o'shani o'rganib chiqaman rentabelligini so'rayman o'sish jarayonini masalan bozorda necha yildan beri bor qancha foyda ko'rishini so'raymanda keyin man aytaman masalan iltimos mana mana shuncha pulim bor man sizga sarmoya kiritmoqchiman o'sha sarmoya kiritgan pulimdan ellikk uh, yilik ishlaymiz islom moliyasi asoslangan holda ya'ni shu yuz ming dollar uh, masalan o'n ming dollarmi yoki yuz dollar mm -hmm. beradigan bo'lsam siz o'sha produksiyangizga tikasizda qancha foyda olsangiz manga shuni chiqarib berasiz deyman bo'ldi bu juda yam oson bundoq qarasangiz lekin bunga ham bilim kerak har bir narsadan siz bemalol pul qilsangiz bo'ladi siz o'z uh, mana shu moliya uh, faoliyatida uh, hozir faoliyat olib boryapsiz youtubeda kontentlar darslar berasiz offlin onlayn lekin uh, bir savol o'ylantiradi ya'ni siz mm -hmm. mutaxassis sifatida o'zingiz hozir qanday tadqiqotlar olib boryapsiz nimalar uh, yuzasidan izlanishlar olib boryapsiz hozirgi uh kunda aytganimdek man hozir ilmiy ish yozmayapman uh hozir mana oxirgi bosqichidaman inshaalloh vaqtdan uh javob -huh. chiqsa keyin o'tib kandidat наук bo'lamiz va shu jarayonda man yana bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman uh, biza juda yam ko'p o'quvchilar bilan ishlaganimiz sababli hozir uh, mani professorlar dotsentlar mana shu kandidat наукlar kor, ko'rayotgan bo'lsa shahida opam uh, judayam oddiy tilda gapiryaptilar ilmiy tilda gapirmayaptilar degan uh, hayollar o'tishi mumkinda uh -huh. uh, man shuni narsani bilib yetdimki mana judayam ko'p darslarimizga professorlarni chaqiramiz chaqiramizda mm ularni gapirish tili yetkazib berish tili judayam bir yuqori darajada mm -hmm. bo'ladi odamlar tushunmasdan o'tirib zerikib ketadi intellektual mm -hmm. chegara bor <laughs> xuddi shunaqa masalan o'zi notiqlik san'atida ham agar <laughs> sizni eshitayotgan <laughs> odam masalan o'n balli shkalada oladigan bo'lsak uchta bo'lsa ularni masalan dunyoqarashi qabul qilishi siz o'nta gapirsangiz ular sizni tushunmaydi befoyda so befoyda to'rtta yoki beshta gapirishingiz kerakda shunga aytmoqchimanki agar professorlar mani ko'rayotgan bo'lsa ilmiy tilda gapirmabsiz degan savolga javob man oddiy tilda gapirishni yaxshi ko'raman chunki odamlarga yetib borishi tushunishi oson bo'lgan uchun hamda hozir tadqiqotni o'tkazyapmiz nima tadqiqotlar o'tkazyapman o'zbekistonda moliyaviy savodxonlik darajasi qay yo'sinda hozir qanaqa ahvolda yirik iqtisodiyoti uh, yirik rivojlanayotgan davlatlarda uh, survey natijalariga ko'ra uh, ularda ellik oltmish foiz ekan moliyaviy mm -hmm. savodxonlik darajasida uh, biza ko'p tadqiqotlar o'tkazganimiz natijasidan kelib chiqqan holda aytmoqchimanki yuz foiz oladigan bo'lsak bizani o'sha aholimizni mm -hmm. yigirma yigirma uch uh foizga -huh. bu judayam past ko'rsatkich uh, va hech bo'lmasa qirq foizga yetkazish niyatimiz bor uni ustida hozir yangi platformalar ustida ishlayapman odamlarga uh -huh. uh, moliyaviy savodxonlik darslarini berayotganimda man iltimos qilaman bu masalan man <coughs> bu darsliklarni pul uchun qilayotganim yo'q uh, man rostdan ham xalqimizga yordam berish uchun qilyapman va uyga borib uchta eng yaqin insoningga shuni yetkazgin uh -huh. ya'ni цепочка ya'ni цепочка bo'lib ketsin zanjir bo'lib ketsindeb man harakat qilyapman ko'proq odamga yetib borsin hattoki oddiy misol moliyaviy savodxonlik nima pul nima moliya nimaligini tushuntirib o'tgin degan ma'noda o'shaning uh, uchun uh, shu tadqiqotlarni olib boryapmiz manimcha xudo xohlasa judayam si katta natijadi albatta ilmiy ishlaringiz natijasida mana shu yigirma yigirma uch foiz bir foizga o'sa ham bu o'ttiz besh milliondan ortiq aholi uchun qanaqa natija bo'ladi bunda albatta omad tilaymiz yosh oila uz platformasi nomidan hmm. menimcha bir oxirgi savol desa ham bo'ladi siz mana o'ziz ham aytdingiz tasdiqladingiz mutaxassislar kamligini hmm. mutaxassislar kam degani ekspertiza kam degani bu degani hmm. kamroq odamlargina ko'pchilikka dars beradi lekin jismoniy vaqtni hisoblasak bunga ulgurish qiyin youtube alohida bir manba bo'lsa unda ham uh, o'ttiz besh milliondan ortiq aholiga birdaniga chiqib kelish qiyin ayniqsa insonlarni o'zini ehtiyoji o'zini talablari bor pul bo'lsa har doim yo'q u tadbirkorda ham odamlarda ham ya'ni qachon insonlar o'zi mana shu moliya savodxonlikka ehtiyoji ortadi va qachon insonlar uh, o'sha siz aytgandek sxemalarda ishlashni boshlaydi ya'ni shu bo'yicha o'qish o'qish kerak bir ikki uch to'rt besh qilib sodda tilda moliyaviy savodxonlik tavsiyalarini bersakda bilasizmi qachonki insonlar o'zi moliyaviy savodxonlik nimaligini shu fan borligini bilsagina uni biza qanaqa qilib masalan odamlarga yetkazib bera olamiz Uh, buni man o'zim hozir ilmiy ish yozyapman moliyaviy savodxonlik so, uh, mavzusida va ilmiy ish yozganingizdan keyin siz takliflar bildirishingiz uh -huh. kerak moliya vazirligiga takliflar bildirgan edik bir qancha uh, va ikki ming yigirma birinchi yil o'n uchinchi aprel o'zbekiston respublikasi prezidentini farmoni chiqqan çıka, edi kapital bozorini rivojlantirishda o'sha yerda mani takliflarim ham chiqqan ya'ni uh, maktab bolalardan boshlab moliyaviy savodxonlik fanlarini joriy etish undan tashqari man yana bitta taklif bergan edim oliy ta'lim maskanlarida birinchi va ikkinchi kurs studentlariga treding kurslarini joriy etish va amerika va o'zbekiston fond bozorlarida bemalol o'zlari ishlab o'zi ishlagan masalan baribir har bir insonni ayniqsa erkak kishini biror ishlaydigan aniq ishlaydigan o'zini joyi bo'ladi va uzoq muddatli investor bo'lib o'sha masalan bilim o'rgangandan keyin ham ishlasin ham passiv daromad manbalarini yaratishga imkoni bo'ladigan imkon beradigan fanlarni kirgizaylik deb va shu farmonda mani takliflarim chiqdi moliyaviy savodxonlikni ikki uh, ming yigirma uchinchi yilgacha maktablarda joriy etish mm -hmm. masalasi bo'yicha uh, lekin natija bo'lyaptimi yo'qmi bilmayman uh, agar biza um, darsliklar ishlab chiqsak agar biza maktabdan boshlab tadbiq qilsak zo'r o'qituvchilar ekspertlarni tayinlasak uh, nimaligini moliyaviy savodxonni pul bilan to'g'ri muomala qilishni o'rgansak ana o'shanda ehtiyoj bo'ladi ungachan mm -hmm. bo'lmaydi mm -hmm. uh, man uh, shu fikri ham bildirib chiqqan edim inshaalloh manimcha amalga ham oshadi shu so moliyaviy savodxonlikni butun o'zbekiston bo'ylab yurib yoshlar ishlari agentligi yoshlar ittifoqiga ham aytdim manga faqatgina odam yig'ib beringlar man o'zim tushuntirib o'taman tadqiqot yeah. ishlarini olib boraman dedim shuni hozir xudo xohlasa aprel oyidan yoki may mm oyidan -hmm. boshlaymiz degan niyatimiz bor unda ungacha ham bo'lmaydi chunki odamlar bizada baribir ham o'qishga bo'lgan qiziqish to'g'ri hozir juda yam ortyapti lekin hali biz o'ylagan darajada emas hali yetarli darajada emas yetarli darajada emas man juda yam ota onalarga iltimos qilgan bo'lardim hammamizni hayotdagi eng katta maqsadlarimizdan biri aytganimizdek yaxshi farzandlarni o'stirib o'zimizdan keyin qoldirish va hamma yaxshi yashashni xohlaydi boy yashashni xohlaydi nimadan boshlash kerak degan savolga javob kuniga bir soat bo'lsa ham urishib bo'lsa ham kitob o'qitishdan boshlang hozir hamma sharoit bor kitob o'qishga mana hattoki hozir bu qaysi joy edi yoshlar agentligimi hattoki mana yoshlar agentligiga keldim tekin ekan kirish kitoblarni ko'rib xursand bo'ldim shundoq kitoblar yasatib qo'ygan ekansizlar bu sotiladimi desam yo'q sotilmaydi shohida opa o'qish uchun deyishdida hamma sharoit bor bahona topaman desangiz topaverasizda instagram sahifamga ham keladi shohida opa manga xo'jayinim ruxsat bermayaptilar manga masalan o'qishga imkonim yo'q qo'lingda kitobing borku ozgina harakat qilgin odamlar zona komfortadan chiqqisi kelmaydida san uh, qanchalik ko'p o'qisang shunchalik ko'p o'zingni anglaysan o'zingni anglagandan keyin dunyoni anglaysan dunyoni anglaganingdan keyin kundan kunga rivojlanib boraverasan uh hozirgi -huh. berilayotgan imkoniyatlar o'n yil oldin besh yil oldin yo'q edi to'ppa to'g'ri top. o'shaning uchun foydalaning vaqt eng um, bir nima desam bo'ladi qadrli resurs odamdada bizaga ollohim vaqt bergan bizlaga ollohm mana sog'liq bergan uh, ko'pchiligimizga um, ko'ramiz hattoki bilasizmi man bitta narsaga hayron qolamanda mas'uliyati cheklanmagan nima desam bo'ladi nogiron odamlar nima deydi jismoniy imkoniyati cheklangan yoki aqliy imkoniyati cheklangan masalan jismoniy imkoniyati cheklangan insonlar sog'lom insonlardan ko'proq harakat qiladi shunaqa lekin sog'lom insonlar bilasizmi faqatgina ko'pchiligi nolish boshlaydi manga davlat bunaqa qilib bermadi manga uqib bermadi har doim bahona qidiradida bahona qidirishni to'xtang bo'ldi to'xtating sizga hech kim должен emas qilib berishga harakat qil o'qi deyapti o'qi odam hozir o'zbek o'zbekiston xalqiga ayniqsa hamma yoqqa bilimli insonlar kerak aqlli yoshlar kerak hamma narsang bor davlatga chiqsang agar o'qiyman desang hamma sharoitni yaratib beryapti sal harakat qil birinchi qadamni bos har doim masalan kimnidir nima desam bo'ladi avi anaqa qilaveradiku hamma kimnidir hisobiga yashash yoki boqmandalik kayfiyati haqida gapiryapsizmi yo'q nima desam bo'ladi hammani aybdor qilish hammani ha, ha. ayb bo'ldi aybdor qilishni to'xtat o'zini qurbon rejimida yurish xuddi Kh shu ayollarimiz ham juda yam ko'pda ollohga ishon ollohni bergan kitoblarini o'qi undan tashqari ozgina mana shu olloh aql bekorga bermaganku sal kallani ishlatib tafakkurni ishlatib tafakkur eng qiyin narsa man o'zi bu dunyoga nima uchun keldim mendan nima qoladi mandan nima qoladi hamma uchun kelib yashab ketishmi misol uchund manimcha ko'pchilik insonlar chiroyli yashab ketishni xohlaydi o'zidan keyin ozgina bo'lsa ham nom qoldirishni xohlaydi nom qoldirish uchun ozgina harakat qilish kerak hamma narsa harakat bilan bog'liq o'shani ozgina agar insonlarimiz yoshlarimiz yoshi kattalarimiz tushunsada juda ham xursand bo'lardim faqat bu intervyudan iltimos qilgan bo'lardim mani gaplarim masalan um, man uh, juda ham ko'p insonlar bilan muloqotda bo'lganim uchun shu maslahatni beryapman chiqib aqllikchilik qilmagin kimsan san degan gaplar bo'lmasligi uchun aytyapmanda mm -hmm. bari ham o'zimdan hayotiy uh, <imansi> shaxsiy tajribadan kelib bekorga bu intervyuni bermaymizku ozgina ha, bo'lsa ham harakat qilish uchun undash uchun motivatsiya bo'lishi uchun shu gaplarni gapiryapmiz chunki juda judayam ko'p yoshlarni ko'rdikda juda yam ko'p yosh kattalarni ko'rdik ayollarimizni ko'rdik umuman olganda uh, yosh oila platformasida bugungi uh, suhbatdoshimiz ham bekorga tan tanlanmagan chunki jamiyatimizda ehtiyoj bor yo'nalishlar ehtiyojdan ham bir juda bir muammoli uh, vaziyatlar bo'layotgan yo'nalishni eng top mutaxassislarni taklif etyapmiz va ularni bilimlarini bo'lishyapmiz ya'ni shohidi ibragimova ham o'zlarini youtube kanallarida hozirgi hattoki intervyuda ham sezayotgan bo'lsangiz ma'lumot beraman yoki qandaydir emas balki kuyunib aynan mana shu sohani rivojlantirish insonlarni hayoti yaxshilanishi uchun bilimlarini bo'lishdilar va oxirida turli xil sohalardan emas aynan moliyaviy savodxonlik bo'yicha bir nechta agar kitoblarni tavsiya qila olsangiz yaxshi bo'lardi biz u kitoblarni internetdan topib balki video ostida izohlarda qoldirarmiz siz aytganingizdek o'qi deganimizdan keyin bir qo'llanma yoki bir manba bersak undan ham yaxshi bo'ladi manimcha eng top kitoblarni aytaman moliyaviy savodxonlikdan bir kichkinagina kitob uni manimcha yarim soatda ham o'qisa bo'ladi vavilonlik eng boy inson kitobi undan tashqari napoleon kilni думай и богате kitobi bilasizmi boylik ham birinchi o'rinda fikrlashdan boshlanadi ya'ni siz o'zinizga ishonsangiz dunyoqarashingizni ya'ni maqsadingizni o'zgartirsangiz xohlasangiz ollohim o'ziz yo'lingizni ochib beradi qanda harakat bandan barakat xuddi sh undan mm -hmm. tashqari yana bir kitob bor uh, bu третья дверь degan kitob bu hayotda uh, inson qanaqa bo'lishi kerakligi haqida mm -hmm. um, bir marta qoqildan qoqilgandan keyin yiqilgandan keyin to'xtab qolmasdan yanada harakat qilib mm -hmm. boshqa yo'llarni izlashga undaydigan kitob mm -hmm. juda zo'r kitob o'sha kitobni o'qishing mumkin aytganimdek moliya o'z blogida bu moliyaviy savodxonlikdan juda judayam ko'p kitoblar berganman o'zlari ham ko'rib chiqishligi mumkin lekin mani hayotimni o'zgartirgan shu uchta kitob bo'ladi rahmat kattakon rahmat umuman kelganingiz uchun vaqt ajratganingiz uchun hozir sizga bunda jarayonlar ko'rinmaydi hozir kelgunlaricha ham hozir ketadigan joylarda ham hamma joy bandlik ya'ni hamma joyda qanaqadir uchrashuvlari bor ishtirok etadigan joylar bor vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat yosh oila platformasida yosh oila uz platformasida iqtisodiyot moliya ana endi yana qanday sohalar to'g'risida bilimlarni olmoqchisiz sababi sizni talablaringizga qarab agar biz taklif bersak shunda menimcha bir birimizni tushungan va bir birimizni qo'llab quvvatlayotgan bo'lamiz shu sababli izohlarndi yozib qoldiring qaysi yo'nalishlarni siz kerak deb bilasiz biz esa o'zbekiston yoshlar ishlari agentligi tomonidan tashkil etilgan yosh oila uz platformasida mana shunday foydali manfaatli suhbatlarni tashkil qilishda davom etamiz o'zingizni va jamiyatni rivojlantirishda charchamang ko'rishguncha